بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر دالر فقه الأكبر كتاب دان بوليتكن نوبتك درس مزن باش ليمز بغن 11 قسم دب مملب درس دوام يترمخشمز الله سبحانه وتعالى بغنگي درس مزد قلبلرمزن to'g'ri hidoyatga o'zi moyil qilsin, adashish zalolatdan barchalarimizni o'zi himoya qilsin. Bu ilmdan manfaatlanib, aqidamizni sog'lom tarbiyalantirib, dunyo hayotida Allohga bo'lgan iymonimizni mustahkam bo'lishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Matnlar yuzasidan, demak, avvalgi darsimizda amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi degan kalimalarni o'tib, ortidan val ba'si ba'dal mautini o'tgan edik. Ya'ni amantu al ba'si bil ba'si val ba'dal mauti, ya'ni o'limdan keyin qayta tirilishlikka, ya'ni jasadga qaytadan ruh kelishligiga iymon keltirdik degan edik. Ba'si ba'dal maut kalimasi bu ikki xil mavzuni o'z ichiga olardi. Masalan, qabr hayotidagi qaytadan insonga savol-javob bo'lishlik ham shu ba'd ba'dal mavtni ichiga kiradi. Iymon egalari, musulmonlar, xossatan ahli sunna val jamoaning a'zolari bo'lgan musulmonlar qabrda insonning jasadiga ruh qaytib kelishligi, undan savol-javoblar bo'lishligi, hisob-kitob qilishligi mavzulariga ham iymon ma'nosida e'tiqod qiladi. E'tiqod matnlarimizda bu ham mavjud. Kishi o'lgandan keyin ilk hisob-kitob qabrda boshlanadi. Qabrga kirgan inson amallari bilan, Alloh nasib qilsa iymoni bilan kirsa, dunyoda qilgan yaxshiliklari unga hamroh bo'lgan bo'lsa, inshaalloh qabrdagi hisob-kitobdan oson qutulsa, Alloh nasib qilsa, keyin oxiratdagi hisob-kitoblari oson bo'lib ketadi. Qabrdagi hisob-kitob og'ir bo'lsa va undan o'ta olmasa, keyingi ish undan-da og'irlashib ketadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni dunyo imtihonlaridan o'tib, qabr imtihonlaridan ham go'zal suratda o'tishligimizni, oxirat savol-javoblariga yengil hisob-kitob bo'lib jannatga kirishimizni nasib qilsin. Qabr azobi to'g'risida yoki qabrning rohati to'g'risida qadim ulamolarimizdan muxolifatga, ya'ni ahli sunna val jamoaning qabr azobi to'g'risidagi iymon keltirish lozim bo'lgan asoslariga qarshi chiqqan toifalar bor. Qabr azobi haqidagi hadislar ohot ular hujjat bo'lmaydi, aqliga to'g'ri kelmaydi degan bahonalar bilan qabr azobini inkor qilgan toifalar chiqqan qadimda. U toifalarning nafaqat qabr azobini yoki rohatini, qabrdagi hisob-kitobni inkor qilishgan, balki ular mezon, hisob-kitob, qadar kabi bir qancha iymonga aloqador bo'lgan kalimalarga o'z aqllarini hokim qilishgan. Ular dalillar turganda dalillarga qarshi shaxsiy falsafalari, mantiqlarini qarshi qo'yishgan va natijada ular alohida toifa bo'lib ajrab chiqishgan. Qabr azobi to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan bir qancha hadislar rivoyat qilingan. Hadisi shariflarni to'g'ri rivoyati ohod hisoblanadi. Lekin qabr azobi to'g'risidagi ohod hadislarni jamlamasini ulamolar taftish qilganda ma'nan mutawotir degan hukmni berishgan. Bu nima degani?
rivoyat jihatidan hadislar dona-dona rivoyatlar kelgan bo'lsa-da, bu rivoyatlarning mavzulari keng bo'lishligi e'tiboridan bularning ma'nosi mutawatir darajaga yetgan. Shuning uchun ahli sunna val jamoa qabr azobi yoki rohati to'g'risidagi rivoyatlarni ahli sunna val jamoaning e'tiqod dalillariga hujjat qiladi. Biz avval aytganmiz, hozir ham shu o'rni kelib ketgan uchun aytyapmiz, bugungi mavzularimizga dolzarb savol-javoblar bo'lib turgan mavzularga bizning gaplarimiz ahli sunnaning javobi o'laroq tushunib olinishligi kerak. O'sha ma'noda bularni takrorlayapmiz. Bir o'rinda ahad aqidani sobit qilolmaydi, ahad dalillar yaqinni ifoda qilmaydi degan jumlalarni ishlatganmiz. Hozir ham ishlatamiz, bundan keyin ham ishlatamiz. Yaqinni ifoda qilmasligi to'g'risida gap Imom Maturidiyning aqida asoslari, Abu Hanifaning aqida asoslari va jumhurning asosan aqida asoslari hisoblanadi. Ya'ni ahad dalillar zonni ifoda qiladi, ya'ni yaqinni ifoda qila olmaydi. Bu nima degani? Bu istilohiy ilmiy jumla. Endi shu joyda ahad hujjat bo'lmaydi degan gap bilan ahad yaqinni ifoda qilmaydi degan gapning orasida ot bilan tuyachalik farq bor. Bu farqni ajrata olmagan odam, ularning istilohlari, ta'riflarini farqiga bormagan odam bu jumlalarni noto'g'ri talqin qilib, Imom Maturidiyni ahli sunnadan emas degan da'vo bilan o'rtaga chiqishyapti. Aslida o'zlarining buzuq fahmlarini isloh qilish o'rniga Imom Maturidiyni adashgan devorishni oson deyishyapti. O'sha uslubni ma'qul ko'rishyapti. Bu noto'g'ri birodarlar. Bu ikkala jumlaning orasida farq bor. Buni farqini biz ilmiy asosda tushunib yetishimiz, o'z atrofimizdagi musulmonlarimizga, aka-uka opa-singillarimizga buni uqtirib qo'yishimiz va bu haqida shubhali mavzular ko'tarilganda biz shubhani yengib o'tadigan yaqiniy ilmga ega bo'lishimiz kerak. Xo'p, nima farqi bor? Ahad yaqinni ifoda qilmaydi bilan ahad hujjat bo'lmaydi degan gapni nima aloqasi bor? Nima farqi bor? Qabr azobiga iymon keltirishlik ruknida buni o'rganib chiqib qo'yishimiz kerak. Qabr azobi haqidagi rivoyatlar ahad, lekin ma'nan mutawatir. Ya'ni mavzular shu darajada ko'pki, ularning har bittasining ichida qabr haqida rivoyatlar kelib turibdi. Qabrning rohati, qabrning azobi to'g'risida. Bularni jamlab yig'ib ko'rsangiz, ko'payib ketadi. Buni ahli sunna aqidaga olgan. Demak, bu zonni ifoda qilmaydi, yaqinni ifoda qiladi. Chunki ma'nan mutawatir. Mutawatirni ta'rifini boshqa suhbatlarimizda aytganmiz. Aqida matnlarida ham buni inshaalloh robbil alamin qayta takrorlab ketishimiz kerak. Chunki mavzu aqida mavzusi. Aqidalar har doim mutawatir dalil bilan sobit bo'ladi. Bizning ahli sunna val jamoaning birorta aqida matni mutawatir bo'lmagan dalil bilan sobit bo'lmagan. Faqat mutawatir bilan sobit bo'lgan. Hatto qabr azobi ham. Qabr azobi yoki qabr rohati haqidagi rivoyatlar ma'nan mutawatir. Shuning uchun u nima deymiz? Aqidaga olamiz uni. Endi ahad aqidani ifoda qila olmaydi degani ahad hujjat bo'lmaydi degani emas. Ahad hujjat bo'lmaydi degan gap bu mutazilalarning gapi yoki murji'alarning gapi. Ahadni hujjat bo'lishligida ahli sunna val jamoa hech bittalari ixtilof qilmaydi. Lekin hujjatning quvvati rosa borsa vojibga dalolat qiladi. Ahadning hujjat bo'lish darajasi rosa borsa vojibga dalolat qiladi. Farzga dalolat qila olmaydi. Nimaga? Farzga dalolat qilish uchun matn yaqinni ifoda qilishligi kerak. Bu o'rtadagi nozik qizil chiziqni, ularning o'rtasidagi o'ta nozik nafis farqni ajrata olmagan odamlar Imom Maturidiyga, ahli sunna val jamoaning aksar usullariga qarshi chiqishyapti. Demak, birodarlar, o'sha mutazilalar
yoki murji'alar ohad yaqinni ifoda qilishligidan tashqari ohad hujjat bo'lmaydi deyishgan. Qabr azobi haqidagi matnlar barchasi ohad, ular qabr azobi to'g'risidagi ma'nolarning barchasini ta'vil qilishlikni majbur qiladi deydi ular. Qabr azobi haqidagi gaplar bular qo'rqitish uchun aytilgan. Asli ya'ni o'sha haqiqiy ma'noda ifoda qilinmagan, buni ta'vili bor deyishgan. Xuddi shunaqa, aqliga sop ko'ramiz, aqliga tushmasa uni ta'vil qilamiz deyishgan. Dalillar barchasi zonniy deyishgan, ya'ni zonniyligi ohod deyishgan, buni aqidaga olib bo'lmaydi deyishgan. Qadimdagi gaplar qadimda qolib ketdi, ular qadarni ham inkor qilgan, alohida qadariylar shu asosda chiqqan maydonga. Undan tashqari bugungi kunda o'sha Hizb-ut Tahrir jamoalarining ya'ni botgan botqoqlardan biri ham shu. Ular ham ohodni hujjat emas degan dalilni, ya'ni da'voni olg'a surishgan. Ohod hujjat bo'ladi, lekin uni inkori insonni kofir qilmaydi. Bu ahli sunnaning gapi. Aqidaga sobit bo'ladigan dalillarning barchasi mutawatir bo'lishi kerak. Uni inkor qilgan odam dindan chiqadi, kofir bo'ladi. Masalan, la ilaha illalloh, Muhammad Rasulullah, farishtalarga iymon, payg'ambarlarga iymon, kitoblarga iymon, qadarga iymon, qabr azobiga iymon. Bularning barchalari yaqiniy dalillar bilan, aksari mutawatir subutiyu dalolati qat'iy bo'lgan dalil bilan, qabr azobiga o'xshagan, Iso alayhi salatu vasallamning qaytishlariga o'xshagan, mizon, xavs kabi dalillar barchasi ma'nan mutawatir bilan sobit bo'lgan. Buni ham inkori kufrga tushirish xavf bor degan ulamolar. Mana shu gaplarni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ba'zilar aytibdi, yaqinda bir odam bilan ham ko'rishdim, u ham aytibdi, hazrat deyapti, sunniy aqidalarda ohod hujjat bo'ladi deyaptilar. Masalan, hadis va hayotning falon betnida ohod hujjat bo'ladi, dalil bo'ladi deyaptilar degan gaplarni keltirishyapti. O'sha dalillarning barchasi hujjat bo'lishligini gapirilyapti. Yaqinni ifoda qilishlik to'g'risidagi gap emas u. Yaqinni ifoda qilishligi ohod yaqinni ifoda qila olmaydi, bunga jumhur ittifoq qilgan. Ularni o'z o'rnida aytib ketishimiz kerak. Qabr azobi, demak, ba'si ba'dal maut bobidan sanaladi. O'lgandan keyin qaytadan ruh badanga qaytib kelishligi. Bu qabrdan boshlanadi. Qabrdagi bu holatlarga iymon keltiramiz. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Fir'avnni, qavmini halok qilgandan keyin ularni azoblashligini aytib, so'ngra bundan ko'ra ashaddiyroq azobga ularni tortamiz, abadiy jahannamga solamiz deydi. O'sha so'ngra gacha ham azobda ular. Demak, shu qabr azobi degan Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Nabi sallallohu alayhi vasallamning har namozlarida, namozning oxirida Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor, qabr azobidan panoh so'raganliklari duolari bor. Sahih rivoyat, bu rivoyatlarning jamlanmasi ma'nan mutawatir. Shuning uchun bunga iymon keltiramiz. Bugungi suhbatimiz qadar va qazo haqida. Qazo va qadar. Abu Hanifa radhiyallohu anhu Fiqhul Akbarning matnining davomida amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val ba'si ba'dal mauti degandan keyin davomida val qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala dedilar. Qadarning, qazoning, ya'ni qadar va qazo, o'zi qadarni aytayaptilar. Qadar va qazoning yaxshiligi ham yomonligi ham Allohdandir deyaptilar. Qadarni o'zini zikr qilishlari qazo buni ichiga kirib ketishligi uchun. Shu joyda qadar bilan qazoning farqi to'g'risida ozgina gaplashishimiz kerak. Qadar nima? Qazo nima? Qazo umumiyroq ma'nodami? Qadar umumiyroq ma'nodami? Bu ikkala jumlaning asli murodifmi, sinonim, ya'ni ma'nodosh so'zlarmi? Qazo desak qadarni, qadar desak qazoni tushunsak bo'ladimi? Misol uchun degan savollar bor. Shuni biroz ochamiz.
Lug'atda qazo bilan qadarning sinonim ekanligini ulamolar aytadi. Ma'nodosh so'zlar. Bular alohida alohida kelsa, masalan bir jumlada qadarda bu ish bor ekanda desa, qazoda bu ish bor ekanda degan bilan bir xil. Yo qazoni yo qadarni bir-birini ma'nosida ishlatilaveradi. Lekin ikkala jumla yonma-yon kelsa, qazo va qadarga iymon keltirganmiz desa, lug'at ulamolari lug'atning mug'oyir bo'lishligi ma'noning ham turli bo'lishligini taqozo qiladi deydi. Yonma-yon kelyapti. Bittasining nomi qazo, ikkinchisining nomi qadar. Demak, bular ma'nodosh bo'lsalar-da nimadadir farq qilishadi. O'sha nimadadir farq qilishligini hozir aytamiz. Qazoni ulamolar aytadiki, butun borliqda mavjud bo'ladigan voqea-yu hodisalarni jumlatan yozuviga qazo deyiladi. O'sha jumlatan yozilgan yozuvni birma-bir hayotda ijro bo'lishligiga qadar deyiladi. Buni biroz teskarisini aytganlar ham bor, lekin bizning ulamolarimizning aksarlari Feruzobodiy bu lug'atda aytganlari yoki Jurjoniyning ta'rifotlarida ajoyib ta'rif keltirganlar. Jurjoniy aytadilarki, qazo deydilar. Qazo jumlatan hamma koinan man kanani bo'ladigan narsa nima bo'lishidan qat'iy nazar yozilishligi qazo deyiladi. Qadar ma'dumdan mavjudga birma-bir chiqishlikni qadar deyiladi. Ya'ni hodisalar hali bo'lmadi, ertaga nima bo'lishini bilmaymiz biz. Ertaga nima bo'lishini? Ertaga nima bo'lishligi hozir ma'dum. Biz uchun adam yo'q narsa. Lekin o'sha yo'q narsani vujudga kelishligini hayotda bo'lishligi qadar. Bunga iymon keltiramiz. Yana shu joyda bir narsani tushuntirib ketishimiz kerak. Qazo va qadar tushunchalari ko'p odamlarni chalg'itishga sabab bo'lgan. Xossatan islom muxoliflari yoki qazo va qadar masalasida islomning ahli sunna val jamoa manhajiga muxolif bo'lgan qadariylar, mu'tazilalar kabi jamoalardan ko'p mujodalaga, bahsga sabab bo'lgan. Biz buni eng oson yo'li bilan o'zimiz ahli sunna val jamoaning manhaji o'laroq tushunib olishimiz kerak bo'lgan jihati bor. Qazo Alloh subhanahu va taoloning azaliy ilmiy sifatiga bog'liq. Qadar ham shunga bog'liq. Allohning ilm sifatini, har narsani biluvchi zot ekanini isbotlash uchun qazo va qadarga iymon keltirishimiz kerak. Qazo va qadarga iymon keltirmagan odam Alloh subhanahu va taoloning ilm sifatiga iymon keltirmagan bo'ladi. Qazo va qadar ilm asosida yozilgan, ya'ni ijboriy hukm asosida yozilmagan deydi ahli sunnaning tushunchalaridan biri bu. Qazo va qadarni. Bu nima degani? Masalan, siz aytolmaysiz. Alloh subhanahu va taologa tuhmat qila olmaysiz. Meni peshonamda yozilgan shuning uchun o'g'riman, meni qadarimda yozilgan shuning uchun fohishaman deb aytolmaysiz. Chunki ertaga hali ma'dumu, ma'dumning vujudga chiqishligiga da'vo qila olmaysiz. Siz tanlagan yo'lga Alloh subhanahu va taolo imkoniyat beradi. Siz tanlaysiz, tanlagan yo'lingizga imkoniyat beraveradi. Dunyo hayotida sababiy dunyoda erishishingiz mumkin bo'lgan qazoyi qadarni Alloh taolo ochib beraveradi. Lekin buyruq qilayotganda, sizni u narsani qil yoki qilma deganlikda alohida payg'ambar jo'natib, qazo va qadarda siz tanlagan narsalardan sizni so'roqqa tutadi. Demak, undan tashqari qazo va qadarni insonning o'zini ixtiyor sifatiga loyiq bo'lmagan jihatlari bor. Masalan, deylik, samolyotga mindingiz, samolyotda uchib ketyapsiz. Samolyot halokatga uchrashligini sizning qadaringizga aloqasi yo'q. Siz u samolyotning ichidasiz. Sizni ixtiyoringizdagi narsa emas u. Siz nimaga samolyotda portlab ketding degan savolga javob bermaysiz qiyomat kunida. U insonning o'sha qadar ichida o'zi imkoniyatdan tashqari bo'lgan hodisalar. Men samolyotni misol keltiryapman. Undan tashqari jasadimizda yuragimiz necha marta uradi. Oshqozon nima ish bilan shug'ullanyapti hozir? O'pkamiz nima faoliyatda? Ko'zimizning faoliyati nimadan iborat?
Bularni inson qadariga bog'liqligi bor. Bizni qadarimiz, bu ko'z, bu yuz, bu yurak, bu qalb meni qadarimda bor. Bundan men mas'ul emasman. Nimaga ko'zim bunday, nimaga qalbim unday degan so'roqni qiyomatda mendan so'ralmaydi. Men o'zim unga mudohala qilib, ko'zimni o'zim ko'r qilib olmagan bo'lsam, yuragimga yoki o'zimga zarar beradigan zahar harom xarishni ichmagan bo'lsam, bularning hisobidan men so'ralmayman. Bular mening qadarimni ichida menga aloqasi bo'lgan narsalar. Lekin meni hayotimda faoliyat tanlash ixtiyori bor. Xohlasam namoz o'qiyman, xohlasam ibodatda bo'laman, xohlasam xohlagan ishga yo'nalaman, Alloh taolo bergan kuch, quvvat, imkoniyat bilan unga erishaman. Va buni uchun Alloh subhanahu va taoloning aytganini qilganim uchun umidim bor, Alloh taoloning huzurida bunga mukofot olaman. Jinoyatni tanlaganga Alloh taolo jinoyat uchun ham yo'lni ochib beraveradi. Lekin jinoyatga seni buyurmagan edim deb so'roq qiladi. Qazo va qadarni qisqaroq ta'rifi shu. Endi bir odam aytsa-ki, yo'q, qazoda, qadarda yozilgani bo'lyapti. Shuning uchun mening jinoyatchi ekanligim uchun meni aybim yo'q desa, bu toza ma'noda mu'tazililarning gapi bo'ladi. Bu xuddi oynaga qarasangiz, oynada kayfiyatingiz yo'q, qovog'ingiz solinib ketgan, yuzingizga ajin tushib ketgan, oynaga tikilib oynadan o'pkalashga haqqingiz bormi? Yo'q. Oyna yuzing qiyshiq bo'lsa, oynadan o'pkalama degan maqol qadaring, qadaring seni tanloving asosida joriy bo'layotgan bo'lsa, qadardan o'pkalama degani bu. Asli bu maqolning tagidagi gap shu. O'zing qiyshiq yo'lni tanlab qo'yib, qadar menga noto'g'ri narsa berdi deyishga haqqimiz yo'q. Bu bitta misol. Yana bir misolini ko'p keltiradi ulamolar. Misol uchun, siz o'qituvchisiz. 10 yil bir sinfni kurator bo'ldingiz, ya'ni o'sha sinfga qarab yuradigan o'qituvchisiz. 10 yil mobaynida qo'lingiz ostida o'qigan o'quvchilarning saviyalarini bilasiz. Kim qanchalik o'qidi, nimalar o'zlashtirdi, ularni imtihon qiladigan payt kelganda siz o'zingizni ilmiy tajriba faoliyatingizga suyanib o'quvchilaringizdan Ahmad imtihondan 5 oladi deb baho qo'yib qo'ydingiz yon daftarchangizga. Botir imtihondan 2 oladi deb baho qo'yib qo'ydingiz. Cho'ntagingizga solib qo'ydingiz, imtihon bo'ldi. Rostdan haligi Botirjon kelib 2 oldi. Chunki u yurib urgan lallayib. Falonchi menga aytdi-ku, men to'g'ri yo'ldaman deb yurib urgan, o'qimagan. Lekin Ahmad o'qigan. Astoydil o'tirib darsini tayyorlagan va ustoz buni biladi. Endi imtihondan rostdan Botirjon 2 oldi, Ahmad 5 oldi. Keyin chiqqanlaridan keyin Domla o'qituvchi cho'ntagidagi yon daftarini ko'rsatib, "Mana Botirjon, seni 2 olishingni bilardim" desa, Botirjonni Domladan o'pkalashga haqqi bormi? Domla, siz 2 olarding deb yozib qo'yganingiz uchun 2 oldim, siz aybdorsiz deyishga haqqi bormi? Yo'q, Botir o'zi faoliyatini ilmiy asosga yurgizmagani uchun javobgar. Domla o'zining ilmiy 10 yillik tajribasiga suyanib baho qo'ydi unga. Oddiy bir o'qituvchi 10 yillik tajribasi bilan bir insonning 2 olishligini bilishligi tabiiy hol. Alloh subhanahu va taoloning ilmiy, ya'ni qudratini, butun dunyo ma'lumotlarini ihota qilib o'rab olishlik qudratini tan olgan inson qadarning yozuvini shunday tushunish kerak. Alloh taolo uni biladi. Yana bitta qadarda tugun joylardan bitta yechiladigan joy, insonning qadari o'ziga mavhum. O'zi bilmaydi ertaga nima qadarga ro'baro kelishligini. Shuning uchun u qadarining yaxshi yoki yomonligini bilmaganligi uchun unga iymon keltirish kerak. Boshiga nima ish kelishligini bilmaydi. Bilmasakanmi, o'zining ixtiyoriga tegishli bo'lgan, o'nglasa o'nglanishi mumkin bo'lgan, tanlasa yaxshi tanlovni tanlashi mumkin bo'lgan ishlarda ertaga ham shundoqman deyishligidan ehtiyot bo'lish kerak.
bir o'g'riga nimaga o'g'irlik qilyapsan yoki bir fohishaga nimaga fohishalik qilyapsan, xudodan qo'rqmaysanmi desa, meni qadarimda shunaqa yozilgan deyishligi shu kunga qadar u o'g'irlik yoki fohishalikni tanlagani uchun keldi shu ishga harakat qilib. Lekin hali o'lgani yo'q u. Ertaga u o'zini isloq qilishlikka yurish imkoniyati bor u. Tavba qilishlikka sharoiti turibdi-yu. U bu da'vosi bilan ertaga ham fohishalik qilamanman, ertaga ham o'g'irlik qilamanman degan da'voni qilyapti. Meni Alloh shunday yaratdi deganda. Mana bu yolg'on hisoblanadi. Chunki ertaga u o'g'irlik qila olmasligi mumkin, jonini Alloh taolo olishi mumkin. Yoki tavba qilsa o'nglanish imkoniyati bor. Fohishalikdan tavba qilib o'nglansa imkoniyati bor. Harom mas qiluvchi ichimliklarni ichishlikni tashlab to'g'ri yo'lga yurish imkoniyati bor. Bu imkoniyat bo'lib turib, ertaga ham men buzuq inson bo'lishlikda davom etaman degan gapi qadariga tuhmat bu. Chunki u qadarni bilmaydi. Bilmagan ma'dum, uni uchun hali ro'yobga vujudga chiqmagan narsalarni da'vo qilyapti. Noto'g'ri bu. Inson to'g'ri narsaga intilishlikda qadarni ayblamaslik kerak. Qadar uning boshiga kelgani, bugunga qadar boshidan o'tgan narsalari qo'rquvida Allohdan tavba qilish kerak. Ertangi bo'ladigan yoki hozirdan bo'ladigan faoliyatini yaxshilikka yo'naltirish kerak. Qadarni ayblamaslik kerak. Demak, umumiy xulosa shu. Qadarga iymon keltirdim degani qazo va qadarga iymon keltirdim. Qazo nima ekan? Qazo jumlatan hamma voqealarning lavhul mahfuzda yozilgani. Ularning birma-bir amalga oshishligini qadar deyiladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar dedi. Albatta biz har bir narsani bu qadar bilan yaratdik dedi. Qadarning bir ma'nosi, miqdor ma'nosi ham, miqdor o'lchovi ham yozilgan. Va ularning qanday jarayon etishligi ham yozilgan. Bu qadar, bu miqdor Alloh subhanahu va taoloning qudrat ilmiga aloqador. Buni Alloh taolo bilmaydi deyish xatarli. Turkiyada ba'zi toifalar qadarni inkor qilishni boshlaydi. Kecha suhbatimizda aytganimiz Mehmet O'qiyan degani. Qadar haqida gapni Mustafa Islom o'g'li degani bor. Qadar bu yo'q narsa. Deydi. Qadar yaxshi yomon Allohdan degan iymon keltirish iymonni sharti emas deydi. Hatto o'sha Abdulaziz Bayindir degani bor. Bularning bir toifasidan bittasi. U nima dedi? Hali mavjud bo'lmagan narsalarni Alloh bilmaydi dedi. Bularning qo'ygan usullaridan bittasi. Mana shu usulda Ahli Sunna val Jamoaning aqida manhajidan og'sa, boshqa noto'g'ri yo'lga toysa, mana shunaqa natijalar kelib chiqadi. Alloh ma'dumni bilmaydi, deyapti. Bir odam telefonga so'rayapti. Men deyapti, kim bilan uylanishligimni, deyapti. Ertaga kim bilan uylanishligimni Alloh taolo biladimi desa, bilmaydi, deyapti. Nimaga desa, hali bo'lmagan narsani bilmaydi, qanaqa biladi, deyapti. Mana bu Ahli Sunna val Jamoaga muxolif bo'lgan falsafachi kalomchi odamlarning mantig'ini buzilgan joyi. Alloh taolo bir narsani bilmaydi degan sifatga loyiq emas. Alloh taolo har narsani biluvchi zot, shunga loyiq zot. Qadarda, qazoda nima bo'lishligini biladi. Qur'oni Karimda bunga bir qancha misollar bor. Xizr alayhi salatu vasallam bilan Musa alayhi salatu vasallamning qissalarida ko'chada ketib turganlarida bir go'dakni o'ldirdi. Xizr. Shunda Musa alayhi salatu vasallam buni nimaga o'ldirding deganda, buni javobini aytganki, u g'ulam ota-onasi mu'min bo'lgan oilani farzandi bu. Ertaga katta bo'lsa ota-onasiga kufr va tug'yon bilan qatl qiladi ota-onasini bu. O'shani bilgani uchun Alloh taolo uni o'ldirishlikni buyurdi degan. Kelajakni bilgani uchun hali ma'dum edi, hali mavjud bo'lmagan narsa edi u. Lekin Alloh taolo uni bilganligi uchun qadarda uni o'ldirishlikka buyurdi deydi. Yana shu joyda qadarning turlari bor. Ya'ni siz bilan biz uchun noma'lum bo'lganligi sababidan
bizning tanlovimizga ko'ra sabablar o'zgarishi mumkin bo'lgan qadarlar bor. Qadar o'zgarsa ham qadar hisoblanadi. Bu nima degani? Masalan deylik, men soddaroq qilib aytay. Ota-onasiga yaxshilik qilsa, bu farzand 100 yoshga kiradi degan qadarimizda yozilgan. Ota-onasiga yaxshilik qilsa, bu farzand 100 yoshga kiradi yozilgan qadarimizda bizga mavhum. Lekin shuni yonida mabodo ota-onasiga oq bo'lsa, 40 yoshda yoki 30 yoshda boshiga g'isht tushib o'ladi degan gap ham bor. Ikkala qadar ham bizdan berkilgan. Qaysi qadarni tanlashlik ixtiyori bizda? Juz'iy ixtiyorimiz bor. Ota-onamizga yaxshilik qilsak, yoshimiz 100 ga kiradi, hayotimiz farovon bo'ladi. Shunaqa yozilgan. Ota-onasiga oq bo'lsa, ularni ursa, so'ksa, haqorat qilsa, aytganini qilmasa, Alloh taolo uni bir baloga yo'liqtirishini qadarda yozib qo'ygan. Ikkalasi ham nima? Qadar. Uning tanlovi insonda, uning ijrosi Alloh subhanahu va taolodir. Ikkalasi ham qadar. Bunga misolni Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning hayotlarida ko'ramiz. U kishi bir joyga saniya bilan askarlar bilan ketib turganlarida bir qishloqni ichidan o'tishlari kerak bo'lib qoldi. Shunda qishloqdan xabar chiqdi. Qishloqda vabo kasalligi tarqagan. Shunda aytdilarki, bo'lmasa qishloqqa kirmaymiz, yonidan o'tib ketamiz dedilar. Shunda Ubaydatul Jarroh radhiyallohu anhu aytdilarki, "Anafirru min qadarillah" dedilar. Allohning qadaridan qochamizmi dedilar. Qadar-ku, nima qochyapsiz dedilar. Shunda Hazrat Umar aytdilarki, "Na'am, nafirru min qadarillahi ila qadarillah" dedilar. Ha, Allohning qadaridan Allohning qadariga qochamiz dedilar. U ham qadar, kirsa vabo tarqaydi, odam o'ladi. Unga kirmasdan boshqa yo'ldan yursa, bu ham qadar, vabo kasalidan chetlab o'tib ketgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana shu narsalarni biz sog'lom tushunib olishimiz kerak. Bularni qalbimizga rusuq vaziyatda mustahkam qilib o'rnatib olishimiz kerak. Ertaga atrofimizda qadar haqida har turli hizbiymi, qadariymi, xavorijmi, turli xil buzg'unchi toifalar o'zining gaplarini gapirsa, biz ularga qarshi o'z mezonimizni qo'yishimiz kerak. Ha, qadarni biz bilmaymiz. Shuning uchun biz nimaga yo'nalishimiz kerak? Vabodan qochishlikka, gunohdan qochishlikka, qatldan qochishlikka, ota-onadan oq bo'lishdan qochishlikka harakat qilishimiz kerak. Ota-onaga yaxshilik qilish qadarini tanlashimiz kerak. Savob ishlar qadarimizni tanlashimiz kerak. Ana o'shanda Alloh subhanahu va taoloning roziligiga erishamiz. Alloh subhanahu va taolo qadar va qazolarni shuning uchun bizdan nima qildi? Berkitdi. Bu katta bir ne'mat bir ma'noda. Inson o'zining qadarini nima bo'lishligini bilsa, hayoti azobdan iborat bo'lib qoladi. Qachon o'lishingizni biling, qanaqa hayot bo'ladi, bilasizmi? Baribir o'lim bor. Qachon o'lishingizni bilib yashashdan ko'ra og'ir ish yo'q. Inson o'limini bilmaydi qachonligini. Bu insonning hayotda umid bilan davom etishligiga sabab bo'ladi. Bu insonga nisbatan ne'mat. Jumla mavzu ko'p, lekin qisqaroq shu joyda davom etib ketamiz. Qadarga iymonning xoyrihi va sharrihi deyaptilar. Yaxshiligiga ham, yomonligiga ham Allohdan. Ya'ni naf'ihi va darrihi, foydasi ham, zarari ham Allohdan. Huluvihi va murrihi, qadarning shirin kunlari ham Allohdan, achchiq kunlari ham Allohdan. Buni Bu vaziyatga iymon keltirish insonning dunyoda boshqa odamlarga nisbatan adovatda yurishligini asraydi. Chunki qadarda o'tdi. Inson boshidan o'tgan narsalarni, endi orqaga qaytarib bo'lmaydigan narsalarni mana bu iymon bilan tasdiqlash kerak, sobit qilish kerak. Endi bo'ladigan narsalarga tadbirini qilaverish kerak. Harakatingizni qilaverasiz.
Abu Hanifa rahimahulloh qadarga iymonning davomida quyidagilarni alohida qo'shganlar. Iymon keltirishimiz kerak bo'lgan jumlalardan biri nima? Wal hisob wal mizan wal jannati wan nari haqqun kulluhu. Hisob kitob qiyomat kunida. Mizon amallarni tortilish. Jannat va jahannam barchasi haq deb iymon keltirdim deyishimiz kerak. Xuddi shun singari Ali al-Qori va kaza as-sirot wal khawt sirot ko'prigi. Bu ham jahannam ustiga qurilgan sirot, undan o'tish. Bu ham iymon keltirishimiz kerak bo'lgan. Khawt, Khawd Kawsar deymiz, Nabiy alayhi salatu vasallamning Kawsar nomli buloqlari. Bunga ham iymon keltiramiz. Bunga o'xshagan qiyomatning alomatlari, qiyomatda bo'ladigan hodisalardan bir qanchalari bor, bularga ham iymon keltiramiz. Bularning barchasi Ahli Sunna val Jamoaning aqida matnlarida alohida keltiriladi. Jannatga iymon keltiramiz. Jannat hozirgi kunda mavjud, yaratilgan. Jahannamga ham iymon keltiramiz. Jahannam ham hozirgi kunda mavjud. Nimaga bunaqa ta'kidlayapman? Jahannam va jannat keyinchalik yaratiladi degan toifalar chiqqan. Ularga raddiya o'laroq. Jannat abadiy, yo'qolmaydi. Jahannam ham abadiy, yo'qolmaydi. Bunga ham iymon keltiramiz. Ikkalasi abadiy yaratilgan mahluqotlardan hisoblanadi. Shu joyda jahannam to'g'risida ba'zi bir salaf ulamolarining o'rtasida o'tgan bahsni biroz ya'ni teginib o'tib ketsam. Chunki bu mavzu Ibn Taymiyya rahimahulloh haqlarida maydonda, ya'ni Facebook ijtimoiy tarmog'ida ba'zi birodarlarimiz tomonidan suiiste'mol qilinganini ko'rdik hayotimizda. Ibn Taymiyya rahimahulloh jahannamni abadiy emas degan deb ba'zi odamlar u kishining kitoblarini o'zlarini tushunchalari bilan tarjima qilishdi. Tarjimalarga ko'z yugurtirdik, kitobni o'zgartirib tarjima qilishgan. Kitobga insof qilishmagan. Ibn Taymiyya rahimahulloh jahannamning abadiy bo'lmaydigan jihati to'g'risida gap yuritib, salafdan ba'zi ulamolarning gapini keltirgan. U aytayotgan jahannam to'g'risidagi gap mutlaq jahannam haqida emas. U Ibn Taymiyya buni yoqlab gapirmayapti. Buni salafda bo'lgan hodisalar ichidagi, ya'ni savollarga javoblarni keltirgan. U qaysi jahannam? Jahannamning turlari bor. Abadiy jahannamda yotadigan kofir mushriklarning jahannami bor. Gunohi kabiralar bilan jahannamga tushib, xato nuqsonlariga jazo o'tagandan keyin jannatga chiqadigan toifalar bor. Bu toifalarning jahannami bilan abadiy jahannamda qolishi kerak bo'lgan mushrik kofirlarning jahannami bir emas. Deydi bu gapni gapirayotganlar. Jahannam to'g'risida. Ya'ni jahannamni musulmon kirib chiqishi kerak bo'lgan jahannam bilan abadiy kofir qop ketadigan jahannamning o'rtasida farq bor deydi ulamolar. Ba'zilari ular aytadiki, o'sha mu'minlar jahannamda ma'lum bir muddat azoblarini ko'rgandan keyin chiqsa, u jahannam bo'sh qop ketadi. U nima bo'ladi? Degan savolga ba'zilar o'sha jahannam yo'q bo'lib ketadi deyishgan. Buni mutlaq hamma aytadigan gap emas, lekin o'sha haqidagi gapga Ibn Taymiyya javob berib ketgan. Va uni naql qilib javob qilgan, o'zini fikrini aytmagan. Lekin Ibn Taymiyyaning fikri, jumhurning fikri bu borada. U kishi aytganki, yo jahannam abadiy degan. Bunga dalil qilib ulamolar keltiradi. Ibn Hazm rahimahullohni bir kitoblari bor. Ya'ni butun ummat ijmo qilgan masalalar deb bir kitob yozganlar. Kitobda ummat ijmo qilgan masalalarni to'plaganlar. Va o'sha kitobga Ibn Taymiyya raddiya yozgan. Ibn Hazm bularni ijmo deyapti, lekin ijmo emas. Mana bu masalada falonchi boshqa fikrni aytgan, bu masalada pistonchi boshqa fikrni aytgan deb sanaganlar. Shu sanoqlar ichida Ibn Hazm aytadilarki, jannat va jahannam abadiydir. Bunga ummat ijmo qilgan deganlar. Desa Ibn Taymiyya bunga hech narsa demay o'tib ketganlar. Ya'ni ijmoni ijmo ekanligini tan olgani bu.
Şunun için bu arada hem doğru düşüncemizi şekillendirip olamız. Demek cennetke iman keltiremiz. Cennet şunday joy ki, köz kurup kulak işitmegen, insan hayalige kelmegen nimetler bilen ziynetlengen joy. Cennetke kirgen odam dünyada kançalik azap çekken bulmasın, bütün azap ukubatı isten çıkarır. Cennet şunaka acayip joy. Cennetning eng quyi pag'onasini Imom Muslim, Buxoriy va boshqa hadislarda Alloh muhaddislarni rahmatiga olgan bo'lsin, kelgan hadis bor. Jahannam jannatning eng quyi pag'onasiga kiradigan odam jahannamdan chiqadi. Uni ta'rifini keltirganda ulamolar shuni rivoyatini keltirishgan. Jahannamda kuyib, qiynalib, hamma xatolari toza bo'lgandan keyin u odamni jahannamdan chiqarib Cehennemge karat koyuladı. Halbuki adam bir neçe müddet cehennemden kutuluyanıge hursan bulup Allah'a hamd eytip turadiyu. Lekin cehennemge tikilip turuş, undagi azaplarını eslep oturuş, unga yana azap beradi. Keyin Allah'a ya Rabbi, meni deydi şunca nimetler bilen nimetlendirdi. Endi şu cehennemni menden yüzümünü undan alohida qilib qo'ysang, cehennemden yüzümünü teskari qilib qo'ysang deb iltijo qiladi. Alloh subhanahu va taolo u bandaga mayli, seni cehennemden yüzünü ters qilib qo'yaman, undan keyin boshqa narsa so'ramaysanmi deydi. Banda, "Yo Rabbim, hech narsa so'ramayman. Cehennemni ko'rmasam bo'ldi. Cehennemden meni yüzümünü teskari qilib qo'ysang bo'ldi" deydi. Allah subhanahu wa ta'ala bandani yüzünü cehennemden cennet tomonga o'girib qo'yadi. Ve uzoqdan cennetning uforlari, gulları, onu içidagi rohat hayotni ko'rsatib qo'yadi. Banda bir qancha muddat cehennemden yüzü ters bo'lganligiga xursand bo'lib, lekin endi cennetni ko'rganda uni cennetga ishtiyoqi orta boshlaydi. Endi yana iltijo qilishi boshlaydi. Ey Rabbim, meni shu cennetinga yaqin oborsang, cennetini eşiklerine aldığı abarsan deyip iltica kıladı. Allah subhanahu wa ta'ala bendege iyi benden, hadir benden kayıtlattan başka narsa soramayım ben degeni deyin. Yine soru yapsan ki deyin. Bende bendelikge barıp yine iltica kıladı. Rabbim keremin keyin beni cennetini eşiklerine abargin. Allah subhanahu wa ta'ala bendeni cennetinin eşiklerine aldığı abarıp koyadı. Şimdi cennetinin içi bir kadem. Kirişige bir kadem turuptu. Lekin kiralmayıptı. Bir kança muddet yana rahattan, yana umidi aşıp, yana kaytaktan Allah'a iltica kılıçını başlayın. Ey Rabbim, beni cennetke kırıp koysayın. Şunda hadis-i şerifte Allah subhanahu wa ta'ala küledi degen metin keyin. Allah subhanahu wa ta'ala özenin zatige, özenin sıfatige mas ravişte küledi. Ve aytadı ki bendege boptu, seni cennetke kırdemem. Şu cennette nima bo'lishligini arzu qilasan? Nimaning bo'lishligini xohlaysan? Bende o'zining ehtiyojlari, ishtaholari, arzu niyatlarini aytishni boshlaydi. Cennette bu bo'lsin, cennette u bo'lsin, mana bu bo'lsin deydi. Tugadi mi? Ha, tugadi, shu bo'lsa bo'ldi. Alloh taolo endi o'zi ilhom qilishni boshlaydi. Senga cennette mana bu narsa kerak emasmi? Mana buchi, buchi deydi. Bende u ham kerak, u ham kerak deydi. Xullas cennet insonning orzu qilib orzulari tugaganda ham cennetning rohatlari tugamaydigan joyga aylanadi. Shu dunyodagi dunyo hayotida biz yashayapmiz hozir. Butun dunyo podshohlari erishgan narsaning hammasi jannatda bo'lishni xohlaysanmi deydi. Xohlayman deydi. O'sha narsalarni bir necha barobari senga va jannatga kirgin mening rahmatim bilan. Endi bu cennetten senin çıkışlığın yok deydi. Abadi rahatta cennette devam etesen deydi. Şimdi bende aytadı ki menge berilgen nimet başka hiç kimge berilmedi deydi. Ve halen ki o adamge cennetinin en kuyu pag'onasi berilgen buladı. Cennetinin en yukarı mertebesi Firdavs cenneti. O joyda Alloh subhanahu va taoloni ko'riladigan joy. Jannat mana shunday biz iymon keltirishimiz kerak bo'lgan joy. Inson ko'z ko'rmagan,
qulog'i eshitmagan, xayoliga kelmagan ne'matlar bilan ne'matlangan joy. Jahannam ham shu. Insonning ko'zi ko'rib, qulog'i eshitmagan, xayoliga kelmagan azobxona bo'ladi jahannam. Alloh taolo jahannamdan bizlarni asrasin, jannatga barchalarimizni erishtirsin. Jannatni so'raganda ham baland martabalarni so'raladi. Jannatga kirish birodarlar, amal bilan bo'lmaydi. Jannatga kirish Allohning rahmati bilan bo'ladi. Amallar jannatdagi darajalarni belgilaydi. Masalan, qori Qur'oniga yodlab amal qilgan qoriga qiyomat kunida jannatga kirgandan keyin o'qi deyiladi. Qur'onini o'qigan sari jannatdagi maqomi ortib boraveradi. Qur'onini eng oxirgi oyatini o'qiganda jannatning eng yuksak maqomiga erishadi. Amal birodarlar, jannatning ichidagi maqom darajamiz uchun lozim. Lekin jannatga kirish bizning amalimiz evaziga berilmaydi. Chunki amallar muvaqqat bo'lgan, ozgina muddat uchun qilingan amal abadiy jannatni sotib olishga yetmaydi. Qur'oni Karimda udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, amal qilganinglar evaziga jannatga kiringlar degan gap, bu savdo sotiq orasidagi gap emas bu. Xuddi men amalni qilib qo'ydim, jannatni cho'z bu yoqqa degan gap emas bu. Bu bir tomondan aytilayotgan, Allohning rahmat fazli bilan aytilayotgan gap. Sizlar loyiq amal qilmayapsizlar, lekin men fazlim va rahmatim bilan jannatni beraman deganim. Shuning uchun amalga ko'p suyanish. Ilm haqida gapirsa amal qilganmi bu deb shataloq otish ham to'g'ri emas birodarlar. Mana bu narsalarga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilarki, mana shu o'tirgan har bir insonning qayerga borishligi aniq dedilar. Qadar qazo haqida. Shuni sahobalar unda amal nima kerak bor deydi. Joyimiz aniq bo'lsa, nimaga namoz o'qib, nimaga roza tutib yuribmiz? Nima keragi bor bularni? Tavakkul qilib yashayvermaymiz deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu dedilar. Amal qilaveringlar. Biz amalni qilaverishimiz kerak. Amalning yaxshisiga buyrug'imiz bor. Rasululloh bizga buyuryaptilar, qilaveramiz amalni. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu ma'nosi har kim o'zi boradigan yo'lga muyassar qilingan, oson qilingan. Jannati odam jannatni hidi kelib turadigan odamdan doim yaxshilik ufurib turadi. Har doim yaxshilikka muvaffaq bo'laveradi. Yaxshilikni qilganda ichidan chiqib qiladi. Xursand bo'lib qiladi. O'zi orqasidan quvib qiladi. Mana shu hadislarni ba'zida aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Ba'zi odamlar jannat amallarini qilib boradi, hayotining tamomiy davomida. Jannatga kirishligiga bir qadam qolganda qadar g'olib bo'ladi. Jahannamning amalini qiladi, to'g'ri jahannamga ketadi. Ba'zi odam umri davomida jahannamiy ishlarni qilib boradi. Bir qadam qoladi jahannamga kirishligiga, keyin qadar g'olib bo'ladi, jannat ishini qiladi, jannatga ketadi dedilar. Bu hadisni sharhida ulamolar aytadiki, o'sha zohirida jannatiy amallarni qilib ketayotgan odam qalbida qilayotgan amalidan rozi emas. O'sha rozi bo'lmaganligi uchun Alloh taolo uning amallarini qabul qilmayapti. Va oxiri jahannam amallariga ro'baro bo'lyapti, u jahannamni tanlayapti va yo'li o'zgarib ketyapti. Ba'zi odam noto'g'ri muhitda tug'ilib qolgan. Alkash muhitda tug'ilib qolgan, o'g'rilarning ichida tug'ilib qolgan, mushtumzo'rlarning orasida dunyoga kelib qolgan, lekin u o'zining hayotidan rozi emas. Puli bor, kuchi bor, quvvati bor, do'sti bor, lekin ichida qilib yurgan zulm, yomon, harom ishlaridan o'zi nafratlanadi. Rozi bo'lib qilmaydi shuni. Muhit shunga tayyorlab qo'ygan. Bu odam tavba uchun eshik qidirib yuradi. Va bir kun ichidagi haqiqiy iymoni o'zi qilib yurgan ishlarini inkorida g'olib keladi. Va qadarda unga bitta yaxshi ish ro'baro bo'ladi, yaxshi ishni qiladi, jannatiy yo'lga aylanib ketadi. Mana shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Qalb, ixlos, samimiyat birinchi o'rinda turadi. Biz zohirdan hech kimni bahosini bera olmaymiz. Uni qalbida nima o'tyapti bilmaymiz. Shuning uchun
yaxshiliklarni qilish samimiy bo'lish kerak. Ba'zi birodarlar ham so'rab qoladi. Masalan, ko'p taklif bo'ladi. Puldor odamlar bor, ahli dunyo odamlar bor. Bizdan nima yordam, biz nima ya'ni xizmat qilaylik degan odamlar ko'p bo'ladi. Biz masalan, hayotingizda sizga ham bo'lishi mumkin, hammaga bo'lishi mumkin. Bunaqa vaziyatlarda o'zini topgan boyligi bilan sizni o'zining qandaydir xizmatkori qilib olishlikka urinayotganlar bor. Men pul topganman, meni bitta domlaman bo'lish kerak. Sizga faloncha pul beraman deb sizni avrab ya'ni aylantirmoqchi bo'ladi. Maqsad pulni bergandan keyin u xohlagan fatvoni aytib berishingiz kerak. U qilayotgan ishlarini maqtab berishingiz kerak. Uni haqqiga doim duo qilib berishingiz kerak. Bu insonga nisbatan ya'ni ibodatni, shariatni bozorga qo'yishga o'xshaydi. Bunaqa narsalardan uzoq bo'lish kerak. Ixlos egasi, shariat degan, din degan samimiy odamlar har doim yaxshilikni o'zlari izlab yurishlari kerak. O'zlari qo'llaridan kelgan zahoti bir mutaxassismi, talaba ilmmi, yetim yesirmi, kambag'almi, kim bo'lishdan qat'i nazar o'shaning yordamiga o'zi tashabbus qilish kerak. Qandaydir uni maqtashliklarini kutib o'tirmaslik kerak. Salaf ummat buni e'tiborga olgan. Demak, birodarlar, qadar o'ta nozik masala. Bu masalalarda chuqur ketish odamni cho'ktirib yuboradi. Bu masalalarda iymon keltirishimiz kerak bo'lgan jihat yaxshilikni tanlashimizga bog'liq. Qilgan yaxshiligimizni orqasidan rahmat ham talab qilmasligimiz kerak. Chunki yaxshilik vazifamiz bizni. Bizni yagona umidimiz Alloh bizni bandam desin. Alloh bandam desin, shu kifoya. Bani Isroildan bir hikoyani keltirishadi. Musa alayhi salatu vasallam tushlarida o'z mahallalarida yoki kimnidir oldida tanishlarini ko'rdilar, jahannamda ekan. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhi salomga palonchi bandam jahannamda shuni aytgin dedi. Musa alayhi salom hayron bo'ldilar, turib borib haliga odamga aytdilarki, "Ey banda, tush ko'rdim. Tushimda Alloh seni bandam jahannamda deb aytdi" dedilar. Va o'zlari hayron bo'ldilar. To'xtamasdan ibodat qiladigan odam ekan haliga odam. Shunda haliga odam aytdi, qarab Musa alayhi salomga, "Robbim meni bandam dedimi?" dedi. "Ha, bandam" dedi. "Men o'sha bandam degani uchun ibodat qilaveraman. Jahannamga soladimi, jannatga soladimi, uni ishi" dedilar. Kim bir necha muddatdan keyin Musa alayhi salatu vasallam yana uxlab tushlarida ko'rdilar. Yoki ba'zi rivoyatlar bor, shu Bani Isroil qavmida bo'lgan hodisalar vahiy keldi. U bandam jannati degan. Bizning vazifamiz bandalik, birodarlar. Bizga nima berishligi Allohning ishi. Biz rahmatidan umid qilamiz, azobidan xavf qilamiz. Qadar mana shu jarayonda aylanish kerak. Qadar yo'q narsa degan safsatalarga aldanib qolmasligimiz kerak. Demak, hisob amallarimizni hisob qilinishligi, mizon amallarimizni o'sha hisobda tortilishligi, bular ham aqida e'tiqodimizda bor. Buni ham ulamolar keltiradi. Nima uchun? Ba'zilar aytadiki, shu kerak, aqidamizda kerak. Sen ro'mol o'ramagansan, namozing namoz emas deb o'radi. Misol uchun. Yoki sen deydi, roza tutmagansan, namoz o'qimaysan, rozang emas deb o'rishadi. Bu huquq hech kimda yo'q, birodarlar. Bizni qiyomat kunida hisob kitob qilinadigan alohida mahkamamiz bor. U mahkamaga borganda tarozi ikki pallali bo'ladi. Namoz o'qiganning tarozisi pallasi bir tomonga, roza tutganniki bir tomonga qo'yiladi. Namoz o'qimagan bilan roza tutganni pallasi bor. Bir-birini yiyishtirib ketmaydi. Roza tutgan bo'lsa tutgan deb yoziladi, namoz o'qimagan bo'lsa o'qimagan deb yoziladi. Ro'mol o'ragan bo'lsa o'ragan deb yozadi, roza tutmagan bo'lsa tutmagan deb yoziladi. Ularning hisobi tarozi pallasida qiyomat kunida qo'yiladi.
Bugun hisob-kitob qilishga hech kimning haqqi yo'q buni. Ya'ni amallar yeyishtirib olishlikka sizning haqqingiz yo'q. Roza tutyaptimi? Alhamdulillah deyish kerak. Rozani tutyapsiz. Alloh qabul qilsin. Namozni ham boshlang, chunki tarozi pallasiga namozi ham juda og'ir keladi deb ta'lim tarbiya berish kerak. Namozing bir tiyin, rozang bir tiyin demaslik kerak. Uni hisobini Alloh qiladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga savol berishganda faxrlanish qachon faxrlanasiz siz deganda mezonda faxrlanaman deganlar. Mezonda tortilsa amallarim, yaxshiliklarim og'ir kelsa o'shanda faxrlanaman. Ungacha faxrlanishga haqqim yo'q deganlar. Biz nimamizga faxrlanyapmiz? Amallarimizga qanaqa suyanamiz? Kim qaysa amali mana shu amalim jannatga kiritadi deya oladi? Hech kim ayta olmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytmadilarki, siz ham yo Rasululloh, siz ham amal bilan jannatga kira olmaysizmi dedi sahobalar. Men ham dedilar. Meni ham Allohning rahmati qamrab olmasa jannatga kira olmayman dedilar. Nimamizga katta ketyapmiz? Nimamizga suyanyapmiz? Qadar iymoni insonda shunday bo'lish kerak. Xavf va rajo o'rtasida bo'lishimiz kerak. Allohdan qo'rquvimiz bo'lish kerak va umidimiz ham kesilmasligi kerak. Bu o'rtadagi muvozanatni ushlab borish insonga Allohning rahmatini vojib qiladi. Alloh taolo barchalarimizni o'zining rahmati bilan jannatga kiradiganlardan qilsin. Bugungi suhbatimizni mana shu joyda yakunlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hinama raddatu ya robbal ibadi wa anta shatruhi.